Assalomu alaykum. Bu mazali taomlar va pishiriqlar kanali. Bugun sizlar bilan juda ham mazali va oddiy salat tayyorlaymiz. Salatga ishlatiladigan mahsulotlarimizni oldindan qaynatib olamiz. Salatni shu dumaloq qolipni ichiga tayyorladim. Qolipning razmeri 20 cm. Uylarda bor, boshqacha qoliplardan foydalansanglar ham bo'ladi. Birinchi bo'lib 250 g mayonezni selofan paket yoki konditer qopchasini ichiga solib, qopchamizni uchini ozgina kesib tayyorlab olamiz. 400 g sabzini oldindan qaynatib, po'stloqlarini archib, sovutib tayyorlab olamiz va sabzimizni qirg'ichni katta tishidan qolipimizni ichiga o'tkazib olamiz mayda qilib va tekis qilib tekizlab olamiz. Sabzimizni ustiga tayyorlab olgan mayonezimizdan mana xuddi shu videoda ko'rib turganingizdek qilib solib, tekis qilib tekizlab olamiz. Salat uchun tayyor konserva idishidagi 400 g garbusha balig'idan foydalandim. Balig'imizni idishimizga solib, o'rtasidagi suyaklarini olib tashab, vilka yordamida maydalab olamiz. Magazindan xom garbusha balig'ini sotib olib, qaynatib olib tayyorlasanglar ham bo'ladi. Endi balig'imizni sabzimiz ustiga solib, qolipimizga tekis qilib tekizlab olamiz. Buni ham ustiga mayonez solib olamiz ozgina. 400 g kartoshkani ham qaynatib, oldindan sovutib tayyorlab olganman. Kartoshkamizni ham qirg'ichdan o'tkazib olamiz va tekis qilib tekizlab olamiz. Kartoshkamizni ustiga ham ozgina mayonez solib olamiz. Bir 120 g sirni ham qirg'ichdan o'tkazib tekizlab olamiz. Buni ham ustiga ozgina mayonez solib olamiz. Olti dona qaynatilgan tuxumni sarig'ini oqidan ajratib olamiz. Mana ajratib olganimizdan so'ng tuxumimizni oqini birinchi qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Tekis qilib tekizlab olamiz. Ustiga yana mayonez solib, tekis qilib chiroyli qilib tekizlab olamiz. Endi tuxumimizni sarig'ini bo'lsa, qirg'ichini mayda tishidan o'tkazib olamiz salatimiz ustiga chiroyli chiqish uchun. Tuxumni butunicha qirg'ichdan o'tkazsanglar ham bo'ladi. Salat chiroyli chiqish uchun alohida qilib tuxumni sarig'i bilan oqini ajratib oldim. Mana salatimiz tayyor bo'ldi. Salatimiz ustini ko'katlar bilan bezab, salatni kesib, dasturxonga tortishimiz mumkin. Bayram stollariga tayyorlasanglar bo'ladi. Salatni mazasi juda ham mazali bo'ladi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Video yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda videoni yo'qotib qo'ymaysizlar va yangi videolarni o'tkazib yubormaysizlar. Fikr-mulohazalaringizni kutib qolaman. Kelgusi videolarimgacha ko'rishguncha.